Sardor aka. Ana Guli dugonam bor-ku. O'sha turmushidan ajraganiga yarim yil bo'pti. Sizga o'sha qiz yoqadimi? Menga sendan boshqasi kerak emas, bilasanmi? O'shani ikkinchi xotin qilsangiz degandim. Yo'q. Ha nima qildi? O'zini dugonam bo'lsa begona emas. Ustiga aqlli qiz. Lekin rostdan u aqlli qiz. Ham chiroyli, ham dugona, ham yosh. Savob ish bo'ladi lekin. Haqiqatan. Sizga ikkinchi xotin kerak. Habibiya Muhammad.